Jonim bolam yotishini ko'rdinglarmi? Adasi, oyisi kelibdilar, adasi ham shu yerdalar. Adasi, ko'nglingiz nimani sezyapti? Qizmi, o'g'ilmi? Bitta qizlari bor ekan, Ollohni bergan deyapti. Oyisi, sizchi, toksikozingiz boshqacha bo'ldimi? Bir xilmi? Ha, yashang. Qizlari bor ekan, qizlari o'rta bo'y ekan, chunki man bo'ylari uzun ekan rosa dedimda bu bolamizni, adalari uzun ekan. Так, tayyormisiz, oyisi? Xafa bo'lish yo'q a? Так, ism ham o'ylab ko'rmadingiz? Ha, o'ylaymiz. O'g'il bo'lsa qo'yib qo'yamiz, qiz bo'lsa qo'yib qo'yamiz. Ha, judayam yaxshi. Man hayajonlanib ketyapman, siz yotishingizni qarang. Men hayajonlanmadim. Sizlarmi? Tabriklaymiz, adasi, bulbullik o'g'il bolamiz. Judayam sog'lom bola, judayam.